Hurmatli obunachilar, yana bir obyektimizda душевой kabina ko'rib keldik. Bu душевой kabinamiz ham oltili qora пепельная da bo'ladi. Profillar ham полностью qora bo'ladi. Hammasi ideal, четкий. Xudo xohlasa. Ochilib taklanishlari, deshon tarafi umuman suv chiqib ketadigan, bu yerda umuman зазор yo'q. Bu yerlar полностью rezinka bilan qoplanib turibdi. Полностью yuvinib, taranib chiqib ketaverasizlar. Mana вид ham lekin вообще boshqacha bo'lib chiqqan, chunki kafelni o'zi oq, ayna qora, oq bilan qora kombinatsiya dum zo'r, идеальный tushgandan bu joyimizda. Kimga shuningdek sifatli душевой kabinalar kerak bo'lsa, bemalol Usta Sodiqqa murojaat qilaverasizlar. Qisqa muddatda оптом narxlarda yetkazib o'rnatib beramiz.